Diqqat aholiga tezkor xabar. Kecha pastlagan narx-navo bugun esa yana ko'tarildi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 18-iyulda amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 11.50 so'mga ko'tarilib, 11589 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.19 so'mga ko'tarilib, 128.39 so'm bo'ldi.